Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l'akibatu lilmuttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hal yastaviyan demnamladığın dersimizin bugün 16.sı. Bugünkü mevzuyumuz doğ yüreklik ve korkaklık. Şecaat ve cubun. İnsandaki güzel sıfatlardan cesaret, dağ yüreklik. Ondaki yaman sıfatlardan korkaklık. Korkaklık hiç kaysa zamanda, hiç az halkta yakış görülgen kurulmaz. Her kandaki zamanda, her kandaki mekanda cesaret, dağ yüreklik, korkmazlık maktalgen sıfatlardan bugün. Bu adam korkak. Şu yaptı öz yeterli kişinin hakaret kılışı için. Peki bu kişi cesur, dağ yürek kişi. Ona muhtaçlık için bana şu sözünü kifaya kılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem siz bilen bizge her bitti işte ibret boyan zat sallallahu aleyhi ve sellem. Cesaret, şecaat, dağ yüreklik babı da hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge elbette ibret boladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem davetin aşağı kıyan günüden başlayıp kavimdaşları tarafından aziyetlerge, maskaralarge, tahditlerge, zarbalarge, kelteylerge duçar buldular. Lekin bunların bir antası Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i korkutmadı. Çöçülmedi. Sahabalar. Ular etişede Medine'de durarkenimiz Tosat'tan taşkaradan kattık bir nesane avazı iştirdi. Balan Brahim Ali avazı iştirdi. Adamlar toplanıştı ve üyüge tarkaçtı. Tergerliğini köredi. Kaytip gelip bana şu avazı yıkarıp çıkıp barışlık gerek. Müslümanlar üyülerge bağırıp tergerliğini köreyip yığılıp endi Medine'nin taşkarası geçirmek için oturgenlere de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ulağlarını minip taşkaradan keriyatkendiler. Boldu, hiç gap yok iken, tınçlık, hatırcamlık, korkmayalar, tarkalılar deyip hemen üyüge tarkatı yubardı. Yani adamlar toplanıp, üyüge bağırıp, tergeldi günlerine kadar Resulullah yalnız özü ulağını minip çıkıp, havar alıp, hiç nersemezliğine bilip ki bu yandılar. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tamamı davriliği ve şiciatıge dalil buladığı halatıdır. Sahabalar etişedi. Özü sahabalar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in özlerini, canlarını, manlarını, ailelerini himoya qilgandagi himoya qilamiz deb va'da berishgan. Ammo ular aytishadi, agar jang maydonida jang shiddatli tus oladigan bo'lsa, iltaja anabi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Rasulullohning orqasiga o'tib olardik. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilan himoyalanardik deyishadi. Chunki bilardik Rasulullah doirak inson edilar, hech qachon orqaga chekinmas edilar. Hunayn kunida bo'lgan voqea mana shu so'zimizga dalil bo'ladi. Musulmonlar Xavozin mushriklari tomonidan berilgan birinchi zarbada musulmon qo'shini tirqirab har tomonga qochib ketdi. Minglagan kishilar jang maydonini tashlab chiqib ketishdi. Hatto ba'zilari Makka ga ham kirib borishgan edi. Shunda faqatgina payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sobit turdilar va u kishi bilan 100 kishi turdi. Mana shu 100 kishiga Alloh taolo g'alabani nusrat ato etdi. 12 ming musulmon qilolmagan ishni 100 ta odam qildi. Shijoatli, doyurek sahobalar bilan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam boshchiligida. Rasulullohni ulovini ushlab turgan ayrim sahobalar musulmonlar tarqalib xato tomonga qochib ketganida, "Ya Rasululloh, bo'ldi, mushriklar yengishdi" deganida Rasululloh oldiga intilib turgandilar. Yana aytdik, Rasululloh hech qachon orqaga chekinmagan. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar, "Ana nabiyun la kadib, ana ibn Abdul Muttolib." Hamma qo'rqib, bosar tusani bilmay qolganda, men Allohning nabisiman, yolg'on so'z yo'q, men Abdul Muttolibning o'g'liman. Albatta bu Rasulullohning doiratligi, doiratligi jasoratidan edi. Mana endi buni muqobilida munofiqlar. Eng qo'rqoq odamlar munofiqlar bo'ladi. Xandaq kunida Quraysh 10 ming kishilik qo'shin to'plab keldi. Musulmonlar o'zlarining adadi ozligidan Madinaning atrofiga xandaq qazib himoyalanishlikka majbur bo'lishdi. Shunda dushman katta, musulmonlar soni oz. Mana shunday bir xatarli kunda munofiqlar o'zlarining kimligini aytishdi. Astaydu billah. Wa id qalat ta'ifatu minhum ya ahla yathriba la muqama lakum farji'u wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabi yaquluna inna buyutana awra wa ma hiya bi awra in yuriduna illa firara. Madinaga 10 ming kishilik qo'shin keldi. Musulmonlar Xandaqda oldida turishibdi. Mana endi shunday bir xatarli holatda munofiqlar haqida Alloh taolo bizga nima deb xabar berdi?
O'shanda ulardan bir toifa odam dedi, munofiqlar. Ey Yasrib ahli, ya'ni Madina ahli. Sizlar uchun bu qadar ko'p sonli yovga qarshi turishga imkon yo'qdir. Bas o'z uylaringizga qaytib ketinglar. Ulardan yana bir guruh esa uylarimiz ochiq sochiq qolgan edi, deb payg'ambardan izn so'radilar. Holbuki uylari ochiq sochiq emas edi, ular faqat jang maydonidan qochishligini istardilar. Alloh azza va jalla musulmonlarni jang maydonida shijoatli bo'lishlikka, sobit turishlikka undab shunday dedi. Ya ayyuhallazina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Ey mu'minlar, kofirlarning hujumiga duch kelganingizda ularga orqa o'girmanglar, ya'ni orqalarni qilib qochmanglar. Va man yuwallihim yawma idin dubura وَمَنْ يُوَلِّيهِمْ يَوْمَ اِذٍ دُبُرَهُ إِلَّا مُتَحَرِّفًا لِقِتَالٍ اَوْ مُتَحَيِّزًا اِلَى فِيَا فَقَدْ بَاءَ بِغَضَبٍ مِنَ اللّٰهِ وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Kim ki o'sha urush kunida jang yo'sinini o'zgartirish yoki boshqa bir guruh musulmonlarga qo'shilishdan tashqari holatda ularga, ya'ni kofirlarga orqa o'girib qotsa, bas u Alloh tarafidan g'azab bilan ketibdi va uning joyi jahannamdir. Naqadar yomon oqibat. Dinimiz birodarlar shijoat dini, doiraylik dini. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Bu kishi jismonan zaif bo'lishiga qaramasdan yuragi quvvatli edi. Kunlarning birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni Quraysh mushriklari o'rab olib, malomat qilib so'kishayotganlarida Abu Bakr Siddiq kelib turib, o'zi jussasini kichkinaligiga, jismonan o'qa quvvatli bo'lmaganiga qaramasdan, aytayapmiz, dov yuragida. Shunda keldida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Qurayshdan himoya qilib qoldi. Shunda Quraysh Rasulullohni qo'yib Abu Bakrga tashlandi. Shunda urib kaltaklashdiki, yuzini ajratib bo'lmasdi. Yuz burni qayerda, ko'zi yuzi qayerda. Shunda qilib urishdi. Rasulullohni himoya qilishi uchun Abu Bakr o'ziga yetadigan aziyatga parvo qilgani yo'q. Qurayshning ko'pligidan cho'chigani yo'q. Dinimiz birodarlar shijoat dini. Musulmon odam hech narsadan qo'rqmasligi kerak. Allohni aytgani bo'ladi. Allohni aytgani bo'ladi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu shijoatli, doiraga inson edi. U kishi islomga kirganida birodarlar, musulmonlarda ko'hriyaga shabada tegib qolgan edi. Islomda qabul qilgan musulmonlar hali dinni oshkor qilishlikka buyurilmasdan turib iymonini yashirib yurar edi. Ammo Umar ibn Xattob iymon keltirgan kuniyoq Rasulullohga, "Ya Rasululloh, nimaga islomni oshkor qilmaymiz? Nimaga biz o'zimizni yaxshini qilamiz?" deb iymonga kelgan kuni chiqib o'zi e'lon qildi. Qanday qilib e'lon qildi? Ka'batullohning oldiga bordi, Rasulullohning oldidan kalima keltirib chiqib to'g'ri bordi-da, sir ushlab tura olmaydigan odam bormi deganida, Jamil ibn Muammir deyishdi. Shunday bordi-da, "Ey Jamil," dedi. Ya'ni bugungi gap aytsiz, ertaga hamma biladigan shunaqa odam edi. "Eshitdingmi?" dedi. "Nimani eshitaman?" "Inni ashhadu an la ilaha illalloh va anna Muhammad Rasululloh." "Men musulmon bo'ldim," deganida haligi Jamil ibn Muammir deb turib ozgina o'ylandi-da, ertaga qoldirmadi. Shart turdi-da, "Ey Quraysh," dedi. "Soba Umar, Umar dindan qaytibdi," dedi. Yig'ilishdi Umar ibn Xattob, so'kishni boshlashdi. Umar ibn Xattob ularni so'kdi. Kaltaklashib ketdi. Mushlashib ketdi. Umar ibn Xattob quvvatli odam bo'lgan. Urdi anchasini, lekin ko'pchilik bosib olishdi yerga. Shunda Umar ibn Xattob, "Qarang, bo'ldi," demasdan shart o'sha sayyidlardan bittasini shunday bo'g'adi-da, bo'ynidan bo'g'ib turib barmog'ini bitta ko'ziga tiqib turib, mana shuni ushlab turib oladi. "Nari bo'lish mendan, bo'lmasam ko'zini qo'yib olaman," deb. Xullas qo'yishdi. Ertasi kuni chiqib yana 3 kun urushdi shunaqa qilib. 3 kun ana jasorat bor. Ana doiraylik. Musulmonlarni iqtisodiy qiyinchilikka chiqarib qo'yishganida Abu Bakr Siddiq o'sha musulmonlarga ovqat olib ketayotgan bo'ladi, eshakni yuklab. Orqasidan Umar ibn Xattob keladi. Umar ibn Xattob o'g'li Abdulloh bilan eshakni yetalab ketyapti. Ustida oziq-ovqat musulmonlarga, Banu Hoshimga. Shunda Qurayshning odamlari to'sib, u yoqqa o'tkazmaslikni aytishdi. Xullas haligilarni cho'chitib, orqasiga qaytarib olgandan keyin o'g'li aytadi. "Ama xiftahum ya abati," dedi. "Ey dada," dedi, "qo'rqmadingizmi, ular uchta ekan," dedi. "Qo'rqdim," dedi. Ya'ni insonda tabiatda qo'rquv bo'ladi, tabiiy suratda. Men hech narsadan qo'rqmayman degan odam yolg'onchi. Chunki shijoat insonni tabiatiga joylangan bir uni tabiatda bor narsa bo'lgandek, qo'rqoqlik ham bor. Ammo Umar ibn Xattobni 10 yashar bolasiga aytayotgan gapini qarang. "Ha bolam, qo'rqdim," deydi.
Agar odamlarning qalbiga Alloh taolo qo'rquv degan sifatni joylamaganda o'zlarini o'zlari halok qilgan bo'lar edi. Tomdan ham irg'ib yuborardi. Arslon ro'parasiga o'zi ketaverardi quruq qo'li bilan. Ammo shijoat dedi. O'zing qalbingda his qilayotgan qo'rquvni bosib, o'zingni jilolab, raqibingga undan ko'ra ko'proq qo'rquvni yubora olishing haqiqiy doiraylik degan edi. Qaytarib aytaman. İçinde his qilayotgan qo'rquvni bosib, o'zingni jilolab olib, o'zing his qilayotgan qo'rquvdan kattarog'ini raqibingga jo'nata olishing haqiqiy doiraylik degan edi. 10 yoshli bolamizga shunga ta'lim beramizmi biz? Qo'rqmadingizmi? Men qo'rqmayman o'g'lim. Men hech narsadan qo'rqmayman. Ha, u bir uyda qorong'iroq burchagiga borib ketsa qo'rqadi. Shu tushuntirish kerak qo'rquv nimaligini va uni nima qilish kerakligini. Biz o'sha bolalarimizni qalbidagi qo'rquvni yengishlikka yo'l top berishimiz kerak. Ya qo'rqoq deb tepavermasdan. U tabiiy, siz ham qo'rqasiz bu narsadan. Lekin bu qo'rquv shijoat singari Alloh taolo insonning qalbiga joylangan bir sifat. Kimgadir qo'rqoqlik ko'proq berilgan, kimgadir jasorat ko'proq berilgan. Biz yuraklik bolalarimiz mabodo chiqib qolsa, yoshligidan urib sindirib yuboramiz bolalarni. Yutdi bolasi, yig'laman, balkonga o'tib yuboraman. Hey, hozir ana it kelyapti, mushuk kelyapti. To'g'rimi? Yuragi borini ham sindirib yuboramiz biz. Islomda farzand tarbiyasi degan darslarimizda mana shu qo'rqoqlik degan alohida bir darsimiz bor. Eshitib qo'yinglar. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu hamma sahobalar maxfiy suratda hijrat qilishganida ham oshkora hijrat qilgan. Kechqurunda bitta-bitta ikkita-ikkita olib chiqib ketishadi. Umar ibn Xattob kunduzi yop-yorug'da Ka'batullohni 7 marta aylanib tavof qildi. Quraysh to'planib turgan joyga borib turib, Shahatil vujuh, ko'zlaring ko'r bo'lsin dedi. Kiming dedi. Onasini yig'latib qo'yishlikni xohlasa, ayolini tul qoldirishini xohlasa, bolalarini yetim qilishni xohlasa, falon vodiga borib tursin, men hijrat qilib chiqib ketyapman o'sha yoqqa dedi. Bironta odam chiqqani yo'q. Bironta odam. Ha, endi Umar ibn Xattob o'zi tabiatan polvon odam bo'lgan. Ha, unaqa bo'lgandan keyin cho'chitdi deysiz. Shuning uchun siz ham bolangizga bir qandaydir jismoniy bir mashg'ulot bilan shug'ullanishga yo'l ochib bering, sport bilan shug'ullansin. Seni bola necha turni tortinadi 15 ga kirgan bolang? Ha? Bir qopni ko'tarib necha qadam yura oladi? Ana o'g'il bola o'g'il bolalar mana shunda musobaqa qilmaylikmi? Jismoniy quvvatda. O'zi to'g'ri-da, sport bilan ozgina shug'ullanib, bilagiga quvvat kirib qolganda o'g'il bolaga o'zi nima ham kirib qoladi ichiga? O'ziga bizning tilda uverini bo'lib qoladi. Birodalar, sport bilan shug'ullanishlikchi bolaga nafil xolasi qilib, xolamasi qilmaydigan amal emas. Bu vojib bu. Payg'ambarimiz aytganlar, Alloh taolaga zaif mu'mindan quvvatli mu'min afzal degan. Bolangizni shijoatli bo'lishini xohlaysizmi? Bitta yo'li sportga bering. Borsin. Ha, bolam zo'r bo'libdi. Menga taqa yutib keldi. Ilib qo'ying yuzi to'risiga. Shu siz faxrlangan ekaningizni ko'rsin bola. Ko'yni ko'tariladi. Ha, senda odam bo'lmaydi. Nasi? Bo'lardin sen. Unaqa emas. Dinimiz shijoat, g'ayrat dini birodalar, doiraylik dini. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, sharru ma fi rajulin shuhun hali va jumlun hali. Kishidagi eng yomon narsa qo'rqoqlik va baxillik deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shijoat birodalar, doiraylik qo'rqmaslik faqat jang maydonida ele ko'rinmaydi. Da'vat maydonida ko'riladi. Haq so'zni gapirishi kerak bo'lgan joyda ko'riladi. Jihodning eng afzali qaysi? Zolim podshohning oldida aytilgan haq so'z. Ya'ni shunday zolim podshohki odamlarga zulm qilyapti, adolatsizlik qilyapti, haq so'zni aytsangiz Allohning so'zini, qatl bo'lishingiz aniq. Shunda aytilgan so'z jihodlarning eng afzali deyilgan. Aroqni ichib, ko'chada baqir-chaqir qilyapti, indamay kirib ketyapti yuziga. Menga indamayapti yo'q deb. Noto'g'ri gapni gapiryapti. Qo'y endi kap-katta odam ekan deb turib, endi nohaqligini bilib turib indamay turibsizmi? Gapirgani ham quvvatingiz yetmayaptimi? Demak, doira emassiz. Tushunarlimi? Payg'ambarimiz aytganlar, "Man ro'minkum munkaron fal yughayyirhu biyadihi." Kim munkarni ko'rsa, qo'li bilan tiyib qo'ysin agar quvvati yetsa. Bo'lmasam tili bilan tiysin, bo'lmasam qalbi bilan tiysin. O'chiruningni deng-da. O'sha o'chir deydigan yo'qligi uchun quturyapti. Bitta polvon bor edi, tug'ma mushlashadigan bola edi. Bir yoshroq bola urib qo'yibdi. Hali yoshroq bola nima demiş, kaltayib turib. "Aka, men urib qo'ydingiz-a?" demiş. "Gap yo'q. Siz qariyapsiz, aka.
Men kuchga to'layapman endi debdi. Shu gap haligi polvonga ta'sir qildi-da, "Ke, aka, sen polonchi akam o'g'limi?" deng deb ko'rishib boshqatdan aka-uka bo'libdi. On qarang. Hech kim shu gapni gapirmaganda unga. Siz aka ketyapsiz, siz qariyapsiz. Men endi o'sib kelyapman, hali vaqt bor, shoshmay turing degan ekan shu gapni to'xtatibdi. İnsanların arasında en doğ yürek insanlar şubhasız bu anbiyalar. Anbiyalar Allah onlarını özlerini kavmiga yuborgan paytda, onlarını urf odatiga, onlarını tartib intizomiga, huzur halovatiga karşı çıkkanligini özü yakka bo'lib turib, qanchalar doğ yürek ekanligiga dalil bo'ladi. Doğru mu? Bitti özü bütün kavmiga karşı tura olgan. İbrahim aleyhisselam yosh bola. Butlarını chopib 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 sindirib turib, eng katta butni bo'yniga yilib qo'ydi baltani. Bitta o'zi turibdi, butun qavmini kattalari, zodiyonlari, kibollari turib muhokama qilsa, bitta o'zi tura olayapti. Nimadan bu? Dov yurakligidan. Shijoatidan, yuragida quvvatini borligidan. Ayrimlari qatl qilindi bu anbiyolarni, ayrimlari toshbaron qilindi, ayrimlari yurtidan haydab chiqarildi, ammo bular qo'rqqani yo'q. Zubayr ibn al-Avvam Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in havarisi. Sahabaların içindeki en doğ yürek cesurlardan idi. Marakalarını biri de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den keyingi davrda bugün marakalarını biri de Müslümanlar Zübeyr ibn al-Avvam'a yetişti. Zübeyr ibn al-Avvam ikide kolada kılıç düşüp 30-30 iki tamamen geçip hapşu alıyordu adam idi. Yengilmegen, bura ummette cami meydanında şunu bura bulan robona bura bura kese hiç kim yengilmegen. Ali ibn Abi Talib dersinde eşittik. Ukula bir atken de hainliği bilen katil kılışın. Bana şimdi kahraman insanlı. Müslümanlar açtı. Zübeyr ibn al-Avvam'a sen bir olduğa taşlan. Boşla bizi bir gayret görsen. Arkayından biz erçeğimiz doğdu. Zübeyr ibn al-Avvam karab durup. Kuvvetiyle yetmedi bunge dedi. Yani beni arkamdan mendeki ketamisiler dedi. Sen boşla orada işte. Zübeyr ibn al-Avvam ortaya çıktı. Olduğa yürüdü. Atı bilen. Düşman sapını o'nga chop yurib, yorib o'tib ketdi düşman qo'shini orqa tomoniga o'tib ketdi. Qarasa, bironta musulmon u bilan erishib o'ta olgan emas u yoqqa. Qarang, yorib o'tib ketdi qo'shinni. Yana qaytib bu yoqqa yorib keldi. Bitti o'zi. Nimadan bu? Jasoratdan, doğ yurakligidan. Qo'rqoqlik umrni uzaytirmaydi. Doğ yureklik umrni qisqartirmaydi. Qo'rqoqlik kaltadan olib qochmaydi. Doyureli kaltekke avar mıydı? Peşenizde bugün kalte yeşil yasılırken bulsa korkak bu sizem. Yiyisiz. Doyureli baktırıp şanizi hımaya kılıp borsezem. Yiyisiz. Bir din üçün müşteşken balanı bulamıza. Beyzarılar tohtatı alıp pul verdi oldu. Beymedi. Uruştu. Rasalı yıllarından küçük etken de alıştı. Küçük etmedi. Kolunu kayırıp çöntüyeni kavlaştırdı. Bir din çıktı. Oy kurumsak. Bir din üçün çünkü uruştayım dedi. Yani de yok. Ben özümü ağrım için, namusum için uruştum dedi. Şu ruhta terbiye alalı yapmaz mı ballarımıza? Hazırdan özünü cilala işte bilirsin. Şicaat neyin? Daha yürekine yakkal misali Halid ibn Velid raziyallahu anhu. Halid ibn Velid raziyallahu anhu ne İslam'dan avval, ne İslam'dan keyin biron ma'rakadan kaçganmaz, biron ma'rakada orqaga chekinganmaz. Halid ibn Velid. Mu'ta kunida kolumda 9'da kılıç sınıp gitti deydi. 9'da kılıç sınıp ketkişe cenk kılıç bilasınlar mı kanaka? Kün yarışkenden başlayıp keşkeşe cenk koyan. Kuvvetli karayın, yüreğidi karayın. Bana şundaki kahramanlıları görsetken bir an madde cenk meydanında yengilmeyen komandan Halid ibn Velid özüne töşekeli yatıp öledi. Neme geldi siz? Takdir kılınmayan da cenk meydanında öyle işleyip radarlar. Korku abasıyam töşekeli öledi, cesur buluduyam töşekeli öldü. Töşekeli yatarken ahir yetken sözleri yığılıp aytar idi. Falan falan marakalarda katlaştım. Cesedimde kılıçını tığı, neyzenin üçü, kemanını oku sançılmagen, buran kılıç boş cahı yok, hem yoku tırtık olup gitken. Lekin Allah şahitliğini benge nasip kılmadı. Töşekimde tüyedik, yok ki eşeği yatıp ölü yaptan dedi. Nemesi bilen kaldılar tarihte, imanı bilen, doğ yüreğiliği bilen, diniye bugün hizmeti bilen. Pulu bilen kalmadı, maşinesi bilen kalmadı, sapkoyen imaratı bilen kalmadı. Nemesi bilen kaldı tarihte. Bari buradan Allah ve Resulü'nün yolda kurban kıyanlığı gibi lan. Şimdi mumun, mumunluğunu aşkar, kohmeyi körsetedi. Kafir hem kafirliğini kohmeyi körsetedi.
Munofiq esa qalbidagi küfrünü ko'rsatgani qo'rqib iymonni zohir qiladi. Qarang, mu'min doira bo'lyapti, kofir doira bo'lyapti, qo'rqoq kim bo'lyapti? Munofiq. لو يجدون ملجأً أو مغاراتٍ أو مدخلاً لووا إليه وهم يجمعون. Agar ular biron boshpanami, g'ormi yoki kiradigan biror teshikmi topsalar edi, chopganlaricha o'shanga qarab jo'nab qolgan bo'lar edilar. Banu Isroildan bo'lgan kishilar o'zlarining orasidagi nabiyga aytishdi. Quddusdan haydab yuborilganlardan keyin biz oramizdan bir podsho chiqarib ber, tanlab ber, shu bilan birla jang qilib vatanimizni qaytarib olaylik. Alloh taolo ularga Tolutni podsho qilib tanlab berdi. Endi Tolut jangga ana shu Banu Isroilni chaqirgan paytda Banu Isroildan juda ozchilik kishi unga itoat qilib chiqdi, lekin juda ko'pchiligi qo'rqib chiqmadi. Juda ham ozchilik kishi. Mana endi o'zlarini dushmani bo'lgan Amalik qabilasini ro'parasiga kelganida Amalik qabilasi o'zining juda katta adatdagi sanoqdagi qo'shni bilan chiqdi. Ularning podshohi Jolut edi. Bu Banu Isroililar jussalar unga katta emas, Amaliklar gavdasi yo'g'on bo'lgan odamlar edi. Yana Jolut ularning podshohi, ularning ichidagi eng gavdaligida, eng quvvatligida. Ikki qo'shin saf tortib turishdi. Alloh taolo mana shu mashqatni siz bilan bizga ta'riflab aytadi. Qolalladina yazunnuna annahum mulaqulloh kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katiratan bi iznillah wallohu ma'as sabirin. Bu katta adatdagi qo'shinni ko'rib Banu Isroildagi askarlar aytishdiki, bular ko'p ekan, bularga kuchimiz yetmaydi bizga deb turib qalbiga qo'rquv kirganida endi qalbida iymoni quvvatli bo'lgan va dovyurak bo'lganlar aytishdi. Shunda Allohga ro'baro bo'lishlariga ishonadigan zotlar aytishdi. Qanchadan qancha kichkina guruhlar Allohning izni bilan katta guruhlar ustidan g'alaba qilgan, Alloh sabr qiluvchilar bilan birgadir. Shu bilan sobit qolishdi. Jolut chiqdi, muboraza talab qildi. Kim yakkama-yakka chiqadi olishgan? Tolut aytdi, kim unga qarshi chiqadi? Hech kim chiqmadi. 16 yashar bola chiqdi, men chiqaman qarshimga dedi. Tolut aytdi, kim unga qarshi chiqsa, men unga qizimni nikohlab beraman, yana falon-falon narsalarni va'da qilaman. Hech kim chiqmadi. 16 yashar yigit yana chiqdi, men chiqaman dedi. Bilasizmi bu kim edi? Davud alayhissalom edi. Rivoyatlarda 16 yashar edi. 16 yashar edi. Davud 16 yashar bola Jolutni qatl qildi. Shu bilan Amaliklarning qo'shini mag'lub bo'ldi, Banu Isroil g'olib bo'ldi. Keyin Davud alayhissalom nabiy bo'ldi. Alloh taolo kishiga Sulaymon alayhissalomni berdi, u ham nabiy bo'ldi. Abdulloh ibn Zubayr Zubayr ibn al-Avvomi qanaqa qahramon ekanligini, qanaqa doyurak inson bo'lganligini aytdik. Abdulloh ibn Zubayr shu kishining o'g'li. Shu kishining o'g'li. Madinada tug'ilgan birinchi o'g'il bola payg'ambarimiz hijrat qilib borganidan keyin. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turgan davrda endi yosh bola. Yosh bola. Umar ibn Xattob haybatli inson bo'lgan. Nafaqat yosh bolalar, hatto katta-katta kishilar ham, sahobalar ham cho'chishardi bu kishining siridan, haybatidan. Xalifa bir ko'chadan o'tib kelyapti, shu ko'chada yosh bolalar o'ynashayotgan. Ular ichida Ibn Zubayr ham bor. Xalifani kelayotganini ko'rib yosh bolalar tirqirab qayoqqa qochib ketishdi. Faqat bitta bola qoldi. Bu Ibn Zubayr. Xalifa haligi bolani qochmaganligini ko'rib, "Voy" dedi, "Sen nima qochmayapsan?" dedi. Ibn Zubayr aytdi, "Ey Amir al-Mu'minin, gunoh ish qilganim yo'q, sizdan qo'rqqanim" dedi. Undan tashqari yo'l keng, sizga kengaytirishmoqchi o'tirasiz dedi. Kim o bolasizsan dedi, Zubayr ibn al-Avvomni dedi. Biz qanaqa bo'lsak, bolalarimiz ham primerda bizdaqa bo'ladi. Chunki olma qayga tushadi? O'sha daraxt tagiga tushadi. Qo'rqoq odamlar doim xalq orasida past martabada bo'ladi. Ibrohim alayhissalom aytdik, 17 ga kirgan yigit butun qavmiga qarshi tura oladi. Bir qo'rqoq arobidan so'rashgan edi, "Nima uchun jang qilib dushmaningga qarshi urushmaysan?" U aytdi, "O'lim meni ustimga kelishdan qo'rqaman-u, o'zim boraman o'lim ustiga." Ana qo'rqoq. Ashobul Uhud qissasidagi yigit. Bir tomoni podshoh, bir tomoni sehrigar. Bularni birontasidan cho'chigani yo'q, iymonida sobit turdi. Jasur va shajoatli kishi. Dovyurak va qo'rqoq kishi. Bu ikkisi barobar bo'ladimi? Hargiz barobar bo'lmaydi.
Birodarlar, doyura kişini hatta onu düşmanları ham hurmat qiladi. Doyura kişini hatta düşmanları ham hurmat qiladi. Ama korkak kişini özünü dostları ham xor deb biladi. Allah subhanahu wa ta'ala barchalarimizni doyura jasur ve şecaatli bandalardan qilishligini soraymiz. Aqulu qavli hada va astagfirullah.